Hurmatli biznesmenlarim, blogerlarim, o'zini Instagramda profilni live kontentlar qilib yurg'izadiganlar, umuman Instagramda подписчигini va aktivini ko'tarmoqchi bo'lganlar, mani mini give konkursimga уже sponsor наборlar to'ldi, ozginagina joyimizda qoldi. Oxirini kutaman, скидка bo'ladigan. Скидка bo'lmaydi. Mani hech qaysi gifimda скидка bo'lmagan. Наоборот, oxirida "Opa, biza eshitmay qolamiz" deb ko'pchilik yozadi. Уже sponsor набор to'lgandan keyin boshqa hech kimni olmayman, qizlar. Kamgina olamiz, sozgina qilamiz. Подаркаlar, xudo xohlasa, 30 ta, 40 ta bo'ladi. Bilasizlar, bor pulni man deyarli подаркаga tikib yuboraman, chunki подписчиklarimga подарка tarqataman. 3000 garant, 5000 prognoz, narxi 250 ming so'm. Agarda like aktiv time va like time'da qatnashmoqchi bo'lsanglar, 300 ming so'm, qizlar. Profildan aktivini ham oshirib beramiz. Hammasi jonli, 100% клиентский женский auditoriya bo'ladi. Любой biznes qilayotganinglarda подписчикlar kam bo'ladigan bo'lsa, sizlarga ishonch bo'lmaydi. O'shaning uchun birinchi o'rinda подписчикlarni ko'paytirib olish kerak. O'ta go'zal rekka murojaat qilasiz. Joylar.